men fikrimni o'zgartiraman, lekin ayni paytda Xudoni borligiga isbot va dalillar yetarli emas va butunlay yo'q deb to'liq ayta olaman. Shuning uchun Xudoni yo'q deb hisoblayman. Har qanday. Xo'p, akamjonim, birinchi sabablardan biri bu tush ta'bir aka. Ba'zi bir paytlarda tush ko'rganimda tushim real voqelikka aylanadi. Umuman hayotimda ko'rmagan insonimni tushimda ko'rib, ertasi kuni real voqelikda ham uchrataman. Bu birinchi sabab. Hozir ko'p gapirsam, video cho'zilib ketadi. Shuning uchun qisqaroq qildim. Bu birinchi sabab. Ya'ni isbot kerak bo'ladigan bo'lsa, isbotlar kommentariyada mana insonlar yozib qoldirishdi. O'shalarni o'qib, sekin tushunib olasiz degan umiddaman. Aqlingiz yetgan darajada. Bizga yetadigan sababim, iltimosim shundan iboratki, millat sha'niga dog' tushirmang aka, yaxshi ish bo'lmaydi. Tinchgina yashang aka, o'zingizni taqdiringizda. Xudo bergan taqdirga ko'nib qo'ying.